Автомобиллар ишқибозлари учун яхши янгилик содир бўлди. Гап шундаки, куни кеча Бухорода анчагина машҳур ҳисобланган Cherry автомобиллари сотуви бошланди. Cherry автомобилларини сотишнинг расмий бошланиши эълон қилинди. Уларни лизинг ёки бўлиб-бўлиб сотиб олишингиз мумкин. Мухбиримиз очилиш маросимида иштирок этиб, жарёонларни яқиндан кузатди. Tadbir tantanali muhitda bo'lib o'tdi. Cherry kompaniyasining O'zbekistondagi rahbariyati avtomobillarni taqdim etdi va ularning o'ziga xosligi haqida batafsil ma'lumot berdi. Shuningdek, sotib olish narxi va shartlarini e'lon qildi. Ochilish marosimida Buxoro viloyatining hokimlik vakillari, ommaviy axborot vositalari va blogerlar ishtirok etishdi. Rasmiy qizil lenta kesildi va mehmonlar ichkariga taklif etildi. O'zbekistonda Cherry avtomobillarini sotuvi ancha oldin boshlangan edi. 10 aprel kuni Buxoroda Cherry markali Tigo 7 Pro va Tigo 8 Pro Max avtomobillarining rasmiy sotilishiga bag'ishlangan marosim bo'lib o'tdi. Cherry brendi butun dunyoda keng tanilgan va nafaqat sotadi, balki Xitoydan tashqari bir nechta mamlakatlarda avtomobillar ishlab chiqaradi. Bu xalqaro standartlarga muvofiq ishlaydigan ko'p brendli kompaniya hisoblanadi. 1999-yilda Cherry kompaniyasining birinchi dvigateli ishlab chiqarilgan. O'shandan beri avtomobillarning yuragi mukammallikka erishish yo'lida doimiy sifat va texnologik o'zgarishlarni boshdan kechirdi. Avtomobillarni tanlangan dastur va sherik bankga qarab turli stavkalar bilan kredit orqali sotib olish ham mumkin. Mana bugun Buxoro shahrida rasmiy Cherry Buxoro avtosotuv markazi o'z faoliyatini boshladi. Ushbu rasmiy avtosotuv markazimizda 11 ta sotuv menejerlarimiz ertalabki soat 9:00 dan kechki 7:00 gacha dam olish kunisiz xizmat qiladi. Cherry shuningdek mijozlarga yo'naltirilgan va ishlab chiqaruvchining mahsulot sifatiga bo'lgan ishonchini namoyish etadigan mashinalarning kafolat shartlarini taklif etadi. Avtomobillar estetik dizayn deb atalgan yangi konsepsiya asosida qurilgan, ko'zni qamashtiradigan dizaynga ega. Mashina 147 ot kuchiga ega, 1.5 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan. Avtomobil 9.8 soniyada 100 km soatgacha tezlashadi. Shu bilan birga yoqilg'i sarfi 100 km yo'l uchun 8.2 litrni tashkil qiladi. Cherry salonini ochish marosimidan keyin keldik. Mashinalar zo'r. Nima deymiz, kredit nimalari ham bor ekan. Zo'r mashinasi, gap bo'lishi mumkin emas. Dohilasi hammamizga nasib qilsin. Mazkur kompaniya 2022-2024 yillarda butun O'zbekiston bo'ylab dilerlik tarmog'ini kengaytirish, O'zbekistonning turli mintaqalarida 23 ta dilerlik markazi ochilishini rejalashtirgan. Ta'kidlash kerakki, mazkur avtosalon buxoroliklar uchun ancha qulay joyda joylashgan bo'lib, sifat va kafolatda anchagina raqobatbardosh hisoblanadi.